Iltimos, yashash bu orzular qanotini kermoq, yashash bu muhabbat gullarin termoq, yashash bu intilib intilib niyatlarga yetmoq. Demak, yashash xalq uchun bilmoq, xalq uchun olmoq, xalq uchun bermoq, dedi Cho'lponov. Bugun xalq uchun bermoq ekan, hammamiz nasibamiz bilan o'tiramiz, qanoat bilan o'tiramiz, sabr bilan o'tiramiz. Uzoqdan qarindoshimiz kelgandir, do'stimiz kelgandir, hofiz bilan rasmga tushaman deb niyat qilgandir, lekin adab bilan bo'lishi kerak hammasi. Iltimos sizlardan, adab bilan bo'ladi. Xizmatdagi do'stlardan uzr so'raymiz, bu to'rtta suv sepadi birga. Xizmatdagilar ko'p. 20tasi choy olib kelaturdi, bittasi ham ko'rinmaydi. Hammasi tomonga o'tdi. Ayting, bu yoqqa o'tsin. Va'da qiluvdi Chorijonga. "Мы зинда будем, никогда не забудем", deb va'da qilib choynak ko'taruvdi. Ana o'sha choynakchilar. Ayting, o'tsin bu yoqqa, xalqqa choy olib kelsin. To'rttagina suv sepamiz, iltimos, xizmatdagilar. Quruq figura kerak emas, qarindosh, bir birga suv sepish kerak. Ukajon, iltimos sizdan. Figurang erta ko'chaga kerak. Marhamat. Qarindosh bo'lsangiz, qarindoshligingizni qiling, suv seping birga. Barcha do'stlarga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Endi Zokirjon, ozgina dam olasizmi yo ustma-ust, a? Yo'q, terlagan bo'lsangiz, teringiz qotmasin deymanda, kelingda endi. Issig'ida bosaylik deymizda. Issig'ida bosaylik, a. Harsanglar bilan barchani yaxshi kunlarga, to'ylarga yetkazsin deya. Qani, bolajonlar, joy joylaringizga. Joy joylaringizga. Joy joylaringizga. Mos bo'ldimi? Ana shunday. Yigitni qalbidagi haqiqatan hamma narsa yarashadi. Yigitda yigit ko'ryapsiz. Ana siz necha yildan beri ochiqjon bilan yurasiz. O'zi sizni tarangiz biz ekanmiz. Qurugan qo'lga aka, uni qayerdan topdingiz uni? Bir yigit ko'rganday bo'ldingiz aka, marhamat. Hozir man sizda inson mana shu Qamashi qishlog'ida borligini bilmagan. Biroq ishratparastlar ko'ksimga urdi pichoq. Ular yetkazdi tanimga jarohat, jonimga firoq. Shu sababdan ayb aylamanglar, yig'layman yiroq. Tingla, tingla, tinglalaydim, chin hikoyatlar qilur, ayriliqdan shikoyatlar qilur. Nay aytadir musulmonlar, dilimda uch g'amim bor: asrlik, g'ariblik va dardi dildor. G'ariblik, asrlik, dardi oson. Adhamjon, dildorni dardiga chiday olmaydi inson. Tingla, tinglalaydim, chin hikoyatlar qilur, ayrilikdan hikoyatlar qilur. Qarsa qarsak. Marhamat, talablarga javob olamiz. Bu qo'shiq. Darmoni ko'p ko'rgan oladi, u ishonasiz. Hali ham tushganim yo'q. Men yashayman er deganning tilida, bilib qo'y, Qashqadaryoni qoq belida deya. Barcha mehmonlar sha'niga bir guldiroz qarsak bo'lsin, yurtdoshlar. G'arq bo'lmanglar odamlarni husni jamoliga, nazar soling nechuk alarni ishini holiga. Odamlar bor gap so'zi janon, odamlar bor fe'l atvori yomondan yomon. Odamlar bor hayotda o'z o'rni uchun yashar. Odamlar bor turib turib ketdilar, faqat qorni uchun yashar. Odamlar bor begona, lekin aziz zot kabi. Odamlar bor qarindosh, lekin yetti yot kabi. Odamlar bor gapi mayin muloyim, odamlar bor mayin gapidan saqlasin Xudoyim. Odamlar bor ko'zi ko'r, patgilam to'qir. Odamlar bor ko'zli bo'lib ko'zsizmi cho'qir. Odamlar bor olg'a bayroq ko'tarib borar. Odamlar Sota soya. Odamlar bor, odamlar bor, turfa odamlar, bir bog'da bitar qancha-qancha bodomlar. Salomat bo'ling siz, aziz odamlar, buni eshitib odam bo'lsin ayrim odamlar deya. Qorsaklar bilan Adhamjon, qorsaklar bilan Adhamjon, bir parda yuqoriroq. Qancha ko'p eshitsang so'zimni, shuncha sevib qolasan o'zimni. Qarsaklar bilan Adhamjon, bir parda yuqoriroq. Shaklimiz buzilmasdan o'yinga taklif qilamiz. Qarindoshlarni, Turdivlar sulolasini, Berdivlar sulolasini, 25 dan kelgan qarindoshlarni, vokzaldan kelgan qarindosh jigar go'shalarni marhamat qilib o'yinga taklif qiladurmiz. Marhamat, bir guldiroz qarsak bilan Adhamjon. 2007-yil jozibador qo'shiqlaringizni eshitganmiz. Navro'zi olamlarda ana o'sha qo'shiqlar bilan sizni xushnud qilamiz degan ko'ngildamiz. Qani bir qarsak bo'lsin, marhamat. Panjaraga ham bitta guldiroz qarsak bo'lsin. Mana shu orqada o'tirgan singillarimizni talabiga binoan izladim gulim seni izladim. Marhamat, birga o'tirasizlar. Birga o'tirasizlar, iltimoslardan. Barcha o'yinga marhamat, oraliq distansiya bilan, o'zbekona odob bilan marhamat qilib davraga taklif qilishga ijozat berasizlar do'stlar. Marhamat. Marhamat. Yo tankisti jahonim, ilmi harbi mehonim, hoy dushmanar bidonim, avlodi qahramonim, tankisti mo bijunbat, neshabat kora qolmat, asti to'pi tankim, yagon dushman namemonad. Bozi kun, bozi kun, bozi kun.